5000dan. Qayerda olmasi bu opa? Qaraqo'rg'on mana tog'da bo'lgan olma. 5000mi? Mana 5000 mana mart oyida ham olmalar 5000. 5000 dehqonga rahmat ama. Bunisichi yashikidagi? 3 kilo. 3 kilo ekan 10 000ga mana. 3 kilo olma. Olma 4 kilo. Mana 10 000ga 4 kilo olma. Varzingnikimi? Varzigida bo'lgan ekan mana. Semerenka nechi pul? Semerenka 4 kilo 10 000ga. 10 000ga 4 kilo ekan mana. Otasiga rahmat dehqonlar yetishtirganlarga. Rahmat. 3 kilo opa olmangiz. 3 kilo. 3 kilo. 3 kilo. 10 000ga 3 kilo. Qayerda pishgan bu? Varzik. Varzik. Razberenka bitta raqamni guchi. Mana razmerenka olma ekan. Razberenka bittasi bitta. Ha mana razmeren olma. Nechi pul bu aka razmeren? 6000 sotilyapti. 6000 ekan mana razmeren. Qayerda bo'lgan bu? Vaziyda. Bu ham varzik ekan mana. Haqiqatda chiroyli olmalar mana. Behi kimdan behi? 6000 ekan mana behi. Varzikni kim bu ham? Ha. Tog' olmasimi? Nechi pul mana limon? Limon 25. Kelasiya 25 000 ekan kilosi. Rahmat dehqonlarga. Rahmat. Olma bozor. Chust olma bozor. 3000 4000 olma. 3000 4000 ekan olmalar. Mana 2000da mana. 2000ga ham bor ekan. 2000 Yo, ga ham bor. mashalloh. Mana 20 000dan o'rik, zandoli, Ana. Bu qayerda bo'lgan o'rik? Varzikda bo'lgan. Varzigida bo'lgan ekan, mana. 4000 so'mdan buni 3000 so'm. Olmalar. Mana olma, keling, tog'a ash qoldi. Olma, olma. Rasimga olib ketyapti. Olma mana, olma. Mart oyida olma. Ketiyor. Keling, beraman aka. Böyle mana 10 000ga 4 kilo olma. Rasimga olaman. Namangandan ko'rishadi ekspert. Olmangizni reklama qilyapmiz. Nechi pul? 10 000ga 3 kilo. 10 000ga 3 kilo. Bugun yazmalon borar ekan, almashtirib olar ekansiz, akam aytyapti. Oha YouTube'dan chiqarsiz. Nechi pul sotilmadi dehqon? O'zini yo'g'ida pul bilan 18 000ga beradi. 18 000mi? Mana 18 000 chiqu. Bu kimdan mana? Nechi pul bu savdosi bo'ldi? So'ravering aka. Bugun savdo bo'ldimi? 14dan bermadim ertalab. Ertalab. Hozir endi nechi pul qilyapti? Endi jim endi. Hozir ham o'sha bo'lyapti, ya'ni. Bunisini ham shunaqa qildimi? Ha? Bermadi 12ga, 13ga beraman. 12 qildimi? Yo'q, 12 emas, 13 berasizmi deb bermadi. Qani so'zing mana ular. 13 000. Bunisichi? Buni qancha berasiz? Bu kimdan opa? Bizdan. Nechi pul savdo bo'ldi? Bu 8000 savdo bo'ldi. Bermadim sotib. 8000 ga beryaptilar mana. Bu ham shunaqada. Ha. Makka kimdan ekan makka? Nechi pulmi? 4,5. 4,5 ming. Qadroq makkami? Yo'q, chilgi. Chilgimi? Javri kimdan ekan? Otmi garov? Javri 5000 so'mdan sotilyapti. Arpachi arpa. Arpachi. Arpa 3,5 ming so'mdan. 3,5 ming. Monchi butun ochdi, naqshida ko'rsatdim monchi. Nechi pul bo'pti lo'lo? Kimdanmi? Bizdan? Nechi pul? Baho bo'lgani. 13dan. 13 ming. 13dan qaytdi. Nechi pul bug'doy? 3200 so'm. Mayli, rahmat. Tamom, qo'nsa kelim. Yong'oq kimdan? Nechi pul? 30 ming. 30 ming. Bodom kimdan? Nechi pul bu opa? Ha? 60. 60. Buni nechi pul qildi bodom bizni? 36 bo'pti mana. 10 ming yaxshi. Qancha? Bo'ladigan qancha? 20 12,5 ming. Bodom nechi pul bo'lyapti? 20 12 bo'ladimi? 20 12. 20 buni 12 000 so'm aka. Bunisi 20 000. Ha, o'zini agar o'zini bo'ladigan bo'lsa 16 000 bo'ldi. O'zini bo'lsa 20 000 kam bor deyapti-da. 20 000 kam bor mana 12. 8 Aslida 20 12. Mujda yetmaydi.